Assalomu alaykum hammaga va ichini bu kanaldan niya bichnitdi mali bu. Valla qaraylar, diski fara moshna rangiga e'tibor beramiz. Qanaqa rang moshna rang? Qanaqa rangga o'xshayapti? Qisqasi kommentariyada yozasizlar, videoni sekin yana davom ettirib ketaveramiz. Mana bu rangini ko'rib, to'g'risi o'zim hayron qoldim. Mana turishni tirasimga olamiz. Tak, mana yaqindan olamiz videoga. Turishini qaraylar moshnani. Bular yana bizlarda ham shunaqa mashinalar qilsa. Akamlar Fara Nasruga kelibdilar. Bashta bitta syomka qilaman to'xtadan deb qo'ymasa mana syomka qo'yaman. Mashin turishi lekin yomon ham yo'qdi. Qisqasi niya bishni yig'ilgan ekan. Mana bu qaraylar mashinani. Rangiga e'tibor beringlar, rangiga. Men rang uchun syomka qo'yaman. Orqa fara. Mashinani turishini qaraylar, mashinani turishini. Baho berib qo'yamiz bu Malibu'ga. Hatto shu paytda bitta joy bo'lsa-da, chotka yig'ibdi montaj qilsa syomkada. Nima dedinglar? Mashinani rangini, xo'sh, ertalab bilmadim qanaqa ko'rinadi, lekin kechasi bo'ldi. Orqadan ko'rinishini qaraylar buni. Mushni ko'rinmoqda. Hozir yon tarafdan bitta ko'rsataman. Tak. Tak, mana diskani qaray, diskani. Mushni chiqmasi joy bitta rasm yana. Hali o'zim tochoqim qilibdi. Tak, mushniga baho berasizlar. Rangiga lekin bilmadim, o telefon ajratib bera olmayapti. Faqat yorug'lik yetmayapti. Diskani qaraylar. Bu diskada ma'lum lekin o'tta akkuratni yurish kerak. Yon tarafdan yana mashina neobichni kraska rangda, diskalari katta, effekti bilmadim, nerealni chiroyli ko'rinmoqda, bilmadim bunaqa mashinada svetoforda ham to'xtasa, uje hamma to'xtaversa kerak. Qanaqa rang, nima rang bu deb. Mana bitta qaraylar. Qisqasi bitta baho berib qo'yasizlar. Bu temniy sini ekan. Mana rangi, endi mana telefonni ajrata olmayapman. Telefonda chumiq qoldi. Kechqurun svet yetmayotganligi uchun. Bitta baho berib qo'yamiz.